بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعضاء الأعزة نحن نستمر في دروس اللغة العربية بمساعدة كتاب العربية بين يديك لغير ناطقين بها إذا سنبدأ درسنا في أثناء الدرس اليوم سندرس معا لنا فيه باللغة العربية. assalomu alaykum hurmatli guruh kuzatuvchilari bugun sizlar bilan birgalikda arab tilida lannafiya shaklini o'rganamiz lannafiya aslida nima degan savol tug'ilsa lannafiya bu hozirgi va kelasi zamon fe'lining ya'ni mutoriy fe'lning inkor shaklidir masalan o'zbek tili oladigan bo'lsak men ertaga maktabga boraman yoki men hozir maktabga boryapman degan shaklning inkor formasi hisoblanadi masalan men ertaga maktabga bormayman yoki men hozir maktabga bormayapman va mə hokazo hokazo shunga o'xshash misollar arab tilida esa qanday keladi avval mudoriy fe'lini takrorlab olishimiz kerak mudoriy fe'lini arab tilida shaxs songa ya'ni olmoshlarga moslangan o'n to'rt xil shakli bor ya'ni e'tibor beraylik esab olish uchun bir takrorlab olamiz yaktubu yaktubani yaktubuna taktubu taktubani yaktubna taktubu taktubani taktubuna taktubina taktubani taktubna aktubu naktubu mana shu mutori fe'li endi men mana shu mutori fe'lini darak shaklini inkor qilmoqchi bo'lsam unga lan nafiyani biriktiraman la nafiya nima desa bu la harfi bo'lib nafiy fe'lining inkori uchun keladi bu yerda qoida kelibdi la ha lya nafiy harfi va u manfiy manfiylikni bildiradi ya'ni gapni inkor formaga soladi masalan deylik kitobda misol berilgan e'tibor bilan qarang isbatu isbot nafi, inkor shakl mariyamu tuhibbul akli maryam yeyishni yaxshi ko'radi endi uning yonida inkor formasi zaynabu la tuhibbul akli zaynab yeyishni yaxshi ko'rmaydi bu yerda o'sha mud'oriy fe'lining oldiga la'ni keltirsak bo'ldi Mudori fe'li inkor formaga o'tadi ya'ni nafi shaklga o'tadi maryamu tashrobul haliba maryam sut ichadi Zainabu la tashrobul haliba Zainab sut ichmaydi maryamu tumarisu surriya maryam sport bilan shug'ullanadi Zainabu la tumarisu surriya Zainab sport bilan shug'ullanmaydi maryamu takulul za maryam non yeydi zaynabula takuluza zaynab non yemaydi umumiy xulosa beradigan bo'lsak mudorey fe'lining yoniga shunchaki lani qo'ysak undan avvaliga va hech qanday o'zgarish qilmasak bu o'sha mudoriy fe'lining o'tgan e, inkor formasini yasash uchun kifoya qiladi bu ning vazifasini la o'taydi ya'ni eroblashda ham quyidagicha erob qilasiz la tu'ibuni la harfunafi deysiz bo'ldi mana shu narsa kifoya qilishi kifoya qiladi endi mana bu yerda tajribat mashqlar berilibdi birgalikda ko'rib o'tamiz tadribnamunadagidek qilishga harakat qilib ko'ring al metel Ana a'malu fi sharikatin. men shirkatda ishlayman Ana la a'malu fi sharikatin. men shirkatda ya'ni korxonada ishlamayman Endi demak biz lani qo'yib tuzib chiqishimiz kerak ekan men shunchaki sizga bitta birinchi namunani ko'rsataman qolganini tarjima qilib beraman mustaqil bajarishlik o'zingiz uchun Muhammadun yadrusu jami'ati. Muhammad universitetda o'qiydi ana endi men shuni muhammad universitetda o'qimaydi deyishim e kerak va buning uchun mutoriy fe'lining oldiga la nafini qo'yishim kerak muhammadun la yadrusu fil jami'ati. muhammad universitetda o'qimaydi Keyingilarni o'zingiz mustaqil bajarasiz Zainabu taskunu fi shaqqatin. Zainab kvartirada yashaydi labana. Ali sut ichadiaa saida arab tilini o'rganyapti ana endi keyingi misollarnamunada keltirilgandek qavz ichida berilgan ikki fe'ldan birini mosini tanlang debdi ikkinchi mashqda biz namunaga qaraymiz juda ham semiz u yeyishni yaxshi ko'radi biz huvadan keyin yuhibbuni tanladik la yuhibbu desak to'g'ri kelmaydi chunki semiz semiz odam yeyishni yaxshi ko'radi degan mazmun chiqishi kerak la yuhibbu bo'lmaydi biz buni ma'no jihatdan joylashtirib chiqishimiz kerak ekan demak birinchisini o'zim yana bajarib ko'rsataman fa tmau hiya tanjahu fil Fatima ko'p dars qiladi u imtihonda muvaffaqiyatga erishadi bu yerda endi la tanjahu ni qo'ya olmaymiz, chunki ko'p dars qilgan odam imtihondan o'tadi shuning hisobiga biz ma'no jihatdan ni qo'yamiz ana endi jiddan. Sulaymon juda ham band huwa u riya sport yumarisu shug'ullanmoq lya yumarisu shug'ullanmaydi degani said Sa ko'p yuradi huva riyatota u sport yumarisu shug'ullanyapti lya yumarisu shug'ullanmayapti muhammadun yasomu ramazona muhammad ramazonda ro'za tuta tutadi huva و فين نهر توينده يشربو لا يشربو اچاده اتشميدى خالد يتناول الفطور خالد نونشتا قلياتى نونشتا قلياتى شندى هو او الان حاضر ياكولو يابتى لا ياكولو يمياپتى غاد نانو g'urfatiuluz g'urfatil julus o'tiradigan xonada kiyimlarini adnan yaxsilu yuvyapti la yaxilu yuvmayapti Зәйдін muslimun Зәйд musulmon Хуа. У. Фил masjidi masjidda Юсалли намаз o'qiydi la юсалли намаз o'qimaydi pastga tushamiz Ana anafisofilan men hozir sinfdaman ana men al arabiyyata arab tilini adrusu o'rganyapman la adrusu o'rganmayapman endi mana shu qavs ichida berilgan ikki fe'lni mosini gapning mazmuniga qarab tanlab chiqish sizga vazifa sifatida beriladi endi pastga tushamiz i Ajib anil asilati ttaliyati mustahdaman lan nafiya kema fil misal namunala keltirilgandek lan nafiyani islatgan halatda savollarga javob bereng debdi misalga qaraymiz ali misal hal tashrabul qahwata fil layli tunda qahva ichasanmi la la ashrabul qahwata fil layli men tunda qahva ichmayman qolgan savollarga ham mana shunday inkor shaklda javob berishimiz kerak ekan birinchisini o'zim ko'rsataman qolganini o'zingiz mustaqil bajarasiz hal tatana valul asali fil g'adai sen tushlikka asal yeysanmi l fil g'adai yana bir gap gap javob savolga javob berayotganingizda shaxsiga e'tibor bering bu yerda tatana val deyapti siz shuni atana valu deyishingiz kerak bu yerda tashrobi edi u yerda ashrobi keldi yashtaki bo'lsa u bo'ldimi shuni ma'nosiga moslashtirib gap tuzishingiz kerak buning uchun mudorey fe'lining o'sha har birini shaxs soni tuzlanishini yodlab olishingiz kerak bo'ladi albatta vakeyin ma'lumot o'rnida yana bir takrorlab o'tamiz qarang e'tibor bering kataba fe'li bilan foydalanamiz huva Yaktubu huma yaktubani hum yaktubuna hiya taktubu huma taktubani hunna yaktubna anta taktubu antuma taktubuna taktubani antum taktubuna anti taktubina antuma taktubani antunna taktubna ana aktubu nahnu naktubu mana shu tartibda tuslanadi endi keyingi misol misolnamunada keltirilganlik munosib fe'l kelgan munosib fe'llar bilan jumlani tugallang debdi misolga qaraymiz la orada joy qoldirilgan zaynabu antakuna nta zaynab ozishni xohlayapti e zaynab ozishni lya turibdi ekan lya turidu zaynabu, zaynabu antakunaa bo'lsa zaynab ozishni xohlamayapti bo'ldi ana endi qolganini o'zimiz ma'no jihatdan moslashtirib qo'yishimiz kerak ekan masalan birinchisiga qaraymiz lya zaynabuya zaynab sport bilan shug'ullanmayapti degan narsani qo'yishimiz kerak shuning uchun la tumarisu zaynabu zaynabu bo'ladi zaynab sport bilan shug'ullanmayapti yoki keyingisi maryamu antakuna antakunaat maryam semirishni xohlamayapti deyishimiz kerak shunda de, la turidu deb yozamiz qolganini esa o'zingizga mustaqil bajarib ko'rasiz agar mobodo biron bir muammo bo'lib qoladigan bo'lsa o'zimga murojaat qilishingiz mumkin qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz keyingi mashq tadrib namunada keltirilgandek jumla tuzing debdi ubu berilibdimen samolyotda safar qilishni yaxshi ko'raman dengizda safar qilishni yomon ko'raman uridu adrusu va shu kabi fe'llarga o'zingiz mustaqil gap tuzishingiz kerak ekan ham darakt forma ham inkor forma bo'lishi kerak ekan uridu xohlayman degani adrusu dars qilaman ashtari sotib olaman qilaman astatiu qila olaman degani masalan misol aytsam ana uridu kutub uriydu uridu 'ha tilfaz desam men kitob o'qishni xohlayman televizor ko'rishni xohlamayman degani xuddi shu kabi boshqa misollarni ham keltirib o'tishingiz kerak ekan ana endi bundan keyin 'aydat tobib matni ekan bu matn bilan kelgusi dars sizlar bilan birgalikda tanishib o'tamiz so'zlarni yodlaymiz grammatik tahlilga e'tibor qaratamiz agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang yana birga youtube algoritmiga muvofiq mana shu video keng auditoriyani o'ziga jalb qilishligi uchun shu kanalimiz ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardim bu narsa videoning mavqeini va uni boshqalar boshqalar orasida kengroq yoyilishiga xizmat qiladi kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr e'tiboringiz uchun rahmat va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh